Qara. Ha. Nima bo'ldi yana? Bilmadim. Mana yoshim 22 ga qarab ketyapti. Wow! Xuddi bir 70 ga kirgandek 22 ga kirib qolibmiz. Nima qilib tushunding? Просто yoshligimda, shu yoshimda mani mashinam, uyim, ota-onamni hajga yuboraman, sayohat qilib yuraman, pulim ko'p bo'ladi deb o'ylagan. Lekin hamma narsa biz o'ylagandek bo'lavermas ekan. Xo'p, shularni birortasiga erishdingmi shunda? Agar shunaqa bo'lganda mana shunaqa siqilib o'tirarmidim, savol. Ha, xo'p. Nima? San meni o'ylamaydi deb o'ylaysan. Fikrlamaydi deb o'ylaysan. A men ham o'ylayman. Fikrlayman. Endi nima qilish kerak? Yashash kerak-ku. Siqilib o'tiravermayman-ku. Bilasanmi nima qilish kerak? Nima? Hozir kontur o'ynab, keyin дальше siqilishimiz kerak. Tushundingmi? Давай, tur. Tur, ketdik. Tur og'zing. What's a black grand national? Fuck being rational. Give 'em what they ask for. It's not enough.